ochko'zlik to'ymaslik yuzsizlik ham evi bilan qanday qilib erkak kishi homilador bo'lishi mumkin qanday qilib bir ayol bir yilda bir necha bor tug'ishi mumkin bunga kimningdir nomiga pul yozib davlat mulkini davlat pulini talon taroj qilib cho'ntakka urayotganlar javob berishi kerak ana shunday holat bosh prokuratura tomonidan respublikada o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida aniqlandi eng achinarlisi hattoki erkak kishiga soxta ma'lumotlar yozib homiladorlik va tug'ish nafaqasi yozilib byudjet mablag'i noqonuniy sarflangan masalan jizzax viloyati teri tanosil kasalliklari dispanseri iqtisodchisiga ikki butun o'nda bir million so'm va jizzax shahridagi yigirmanchi maktab qorovuliga to'qqiz yuz ming so'm homiladorlik va tug'ish nafaqasi ajratilgan qo'shtirnoq ichida homilador bo'lib qolganidan o'zi ham bexabar bo'lsa kerak bizningcha navbatdagi holat ham jizzaxdan 4 maktabda aslida ishlamagan yoki ta'tilga chiqmagan shaxslarga yil davomida 3-4 martadan homiladorlik hamda tug'ish nafaqasini to'lash bo'yicha soxta hujjatlar tayyorlanib maqsudova nomidan 51.1 million nizomovaga 30.5 million g'oyipovaga 26.4 million azimovaga 24.4 million so'm pul noqonuniy to'langan odamlar ham hayron erkak kishini homilador qilib ko'rsatilganiga reklama yo'qligi uchun layk tugmasini bosib qo'yishni unutmang agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz подписаться hamda qo'ng'iroqcha tugmasi ham yodingizdan chiqmasin